Mana bu yerda ona bola qo'ylar. Mana bu yoqda savdo bo'lyapti. Telefonga ham tushirma. Qanchadan bo'lyapti ekan qo'ylar? Qo'ylar 4 million deyapti. 4 million kam bor ekan. Bemalol kelaverasizlar. Mana bu yerda ona bolalardan ham so'raymiz. Ona bola qo'ylar qanchadan ekan aka? Egasidan ketib qolgan ekan o'zi buni. Mana bu yerda yosh-yosh qo'zilar. Bu qo'zilar qanchadan ekan aka? Qancha deyapti? 2 million 150 ga bitta sotilgan ekan. Qanchadan deyapti? Buyog'i 2,5 kam bor ekan. Nomeringizni aytsangiz aka? Mergan blogerlar bor. Qaysi kanal? Nomeringizni aytib o'rsangiz aka. Ikki yarim kam bor ekan. Nomeringizni aytib o'rsangiz aka? Aka? Aka bu yerda savdolar bor. 94'lük 460 98 54. 94lik 460 460 98 54. 98 54. Bemalol aloqaga chiqarsa, kelishgan narxda beriladi. Mana bu yoqlarda echkilar, qo'ylar. Boqaman degan qo'ylarga zo'r ekanda bular. Boqisha qo'ylarga. Mana bu yoqda to'lov sotilib, savdo bo'ldi. Bemalol juma kuni, yakshanba kuni kelaverasiz. Bozorda xohlagan mol qo'ylaringizni topasiz.